Hatırcam kolun tutsak, kadır kadıdan yüksek. Satkın nasıl mert erkek, dedem zor da dedem zor da dedem zor. Yolları göpaspanızı, sınavga kalkanızı. Yer kızı osmanızı, dedem zor da dedem zor da dedem zor. Rozgar gedirtinme genim, kiydirip kiyme genim. Toydurup toyma genim, dadam zor da dadam zor da dadam zor. Mangül kalsın kayadek, ergeçkenim sayadek. Maktanaman yaş baladek, dadam zor da dadam zor da dadam zor. Görsenmez gözde yaşını, halal yegen aşını. Yavge birmez başını, dadam zor da dadam zor da dadam zor. Adamların arası da dadam zor da dadam zor da dadam zor da dadam zor. Sınavları da pahlavan, men uchun chin qahramon. Hamjon kuyar mehribon, dadam zor da dadam zor da dadam zor. Ko'ptur aytar uzurim, qalbimdagi huzurim. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz dalagarga tashrif buyurganmiz. Baxtiyor akamni 50 yoshlik yubileylari bilan tabriklaymiz. Turmush o'rtoqlari Manzura opamga chiroyli sovg'alarimiz bor. Barcha sovg'alar qizlari Muhinur opam, Sitor opam, Jasmina oila va kuyovlari Nodirjon akam, Muzrofjon akam va xudolari nomlaridan, yaqinlari nomlaridan birgalikda xursandchilik qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrim baland xonadonlar, barchangizga xayrli kech, xayrli oqshom. Barchangizni fayzli dargohda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Albatta bugun chiroyli koshonaga qadam ranjida qilishimizning eng asosiy sababchisi bo'lgan Baxtiyor akam madaniyat markaziga chorlab qo'ladim. Shu yerda bo'lsalar albatta guldiroz qarsaklardan birgalikda bo'ldi. Assalomu alaykum, Baxtiyor aka, bugungi tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Manzura opa keling, Manzura opa shu yerda bo'lsalar bitta qarsakga chopqalingmi? Baxtiyor aka, bugun tavallud ayyomida tug'ilgan kunlar 50 yoshlik yubileylarini qarshi olibsiz. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz nomlaridan, birinchi chegaradan qizlaringiz Bahodir opam, Sitora opamlar, qolaversa Jasmina oila nomlaridan, qolaversa kuyovlaringiz Nodirjon akam, Muzrofjon akam nomlaridan, qudalaringiz, yaqinlaringiz nomlaridan bugun sizga bir-biridan chiroyli sovg'a-salomlar bilan tashrif buyurganmizki, ancha bo'ldiki qizlaringiz, kuyovlaringiz murojaat qilayotgan yaqinda xonadonimizda katta shodiyona, oilamizning ustuni, bizlarni qiblagohimiz, ishongan tog'imiz, tirik hamqonimiz bo'lgan padar buzurgvorimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari biz uchun yelib yugurgan, biz uchun hayajoni bilan birgalikda tinim bilmagan dadajonimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari xohlandiki, albatta dadajonimizga eng chiroyli savollarni keltirsangiz. 50 yoshlarni qarshi olmoqdalarki, ayam bilan birgalikda tinim bilmaydilar. Farzandlarim o'lsin, o'ssin, birovdan kam bo'lmasin deb turli xil harakatdalar. Xohladimki, avvalambor dadajonim uzoq umr ko'rsinlar. Hayotda hech qachon dard, qayg'u, alam ko'rmasinlar. Hozir men opalar bilan birma-bir gaplashsam, opalar dadajonizga nima deb qo'yadisam, birinchi gapda dedilarki, dadamga kattadan katta rahmat aytib qo'ysangiz. Mana shu yoshga kiribmizki, birorta insonni oldida boshimizni egib qo'ymadilar. Tunuqqon mehnat qildilar, yeldilar, yugurdilar. Farzandlarini boshi sajdadan boshqa joyga egilmasin deb tunuqqon mehnatda bo'ldilar. 50 yoshga kirmoqdalarki, umrlari mehnatda o'tdi. Xohladiki, dadam uzoq umr ko'rsinlar. Qalblarida nimaiki orzu istaklari bo'lsa, barcha-barchasi amalga oshsin. Ayajonim bilan birgalikda qo'sha qarasinlar, birgalikda chiroyli umr zanolik qilsinlar, eng muhimi sog'u salomat bo'lsinlar. Dadajonimizga niyat qilgandikki, chiroyli telefonlar olganimizda aynan siz uchun eng oxirgi rusumdagi telefon apparatlari, albatta guldiroz qarsaklar sadosi. Oh,
Baxtiyorga chiroyli telefon aparatlariga muborak bo'lsin. Eng muhimi sog'lom salomat bo'ling. Har doim albatta farzandlarni huzur halovatini ko'rib yuring. Kelajakda ko'pdan ko'p nevara evaratchavarlar albatta to'ylarda ham opa bilan boshqa-boshqa bo'ling. Albatta manzara opa bilan birgalikda boshqa-boshqa bo'ling. Va yerdagi ajoyib bo'lsa va aynan siz uchun ya'ni hozirman opalar bilan gaplashsam, Mohidar opam, Ustara opam bilan dadajonimizni davra markazga chorlasangiz, dadajonimiz yonida oilamizning farishtasi bo'ladi. Bizlarni mehribonimiz, bizlarni jannat makonimiz, biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun tunlarni allalar aytgan ayajonimiz ham shu yerda bo'ladi. Albatta ayajonimizga ham chiroyli gullarni taqdim etamiz. Aynan siz uchun manzara opa chiroyli guldastalar, albatta qizlaringiz, jiyonlaringiz omladan qolaversa, qizlaringiz omladan. Qarsaklardan bir kelinga marhamat. Chiroyli gullar sizga ham omonlik bo'lsa, siz ham gullarga va har doim chiroyli bo'lib, albatta baxtiyor akam bilan birgalikda qo'shaqana birgalikda chiroyli umr zarali qiling va davramizga qizlaringizni chorlab qoladi. Nimagaki gandaga joy bo'lsa, va aynan siz uchun chiroyli tilla uzuklar bo'lib, albatta qizlaringizga iltimos qiladi, chiroyli qilib taqib qo'ysalar, qarsaklar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab turamiz. Yana bir bor bugungi xursandchiliklar, bugungi bayramlar, bugungi shukrona oqshomlar muborak bo'lsin. Albatta hali muhabbat emas. Gandagi ajoyib bo'lgan sovg'a aytasizlar uchun baxtsiz sovg'a bo'lib, ya'ni hozir men qizlarimizga gaplashsam, ota-onamni davra markaziga chorlasangiz, ota-onamizga qalbimizda, yuragimizda aytgan so'zlarimiz bor. Ota-onamizga til izhorlarimiz bor. Albatta shuni o'qib berasiz deb iltimos qilar. Agar mayli desangiz, men o'qib beraman. Albatta qizlaringizni aynan sizga atalgan qalbdagi, yuraklardagi to'xtatilgan til izhorlari borki, ya'ni ota-onamizga aytolmagan so'zlarimizni qog'ozga tushirib qo'yganmiz. Albatta shuni ota-onamga o'qib berasiz deb iltimos qilar. Duolar qildingiz, iqbolat tilab. Halol yedirdingiz boshimni silab, baxtga yetishimga asli o'zingiz sabab. Rahmat sizga dada, rahmat ayajon. Men deb yashadingiz o'tkazib umr, uyqulardan kechib tutqazib huzur. Borligingiz uchun Allohga shukr. Rahmat sizga dada, rahmat ayajon. Men sabab halovat topmaganim siz. Mening ertam uchun tinmaganim siz. Har qachon yonimdan jilmaganim siz. Rahmat sizga dada, rahmat ayajon. Bugungi xursandchiliklar, bugungi bayramlar, albatta bugungi shukrona oqshomlar muborak bo'lsin va albatta hali muhabbat emas, gandaga joy bo'lgan sovg'a aynan sizlar uchun chiroyli tortlar bo'lib, yana albatta tug'ilgan kunda chiroyli tortlar ustidagi shamchiroqchalar o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak, nima deb kabi hisobli aynan sizlar uchun maxsus tortlarimiz bor. Keling birgalikda yaxshi tilaklar qilib shamchiroqchalarni o'chiramiz. Xudo xohlasa kelgusi yilga qadar o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadigan umiddaman. Qolgan mehmon mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlashimiz rahmat. Rahmat
Barcha albatta baxtiyorlarga kinoga man birinchi ganda hurmat va ehtiromli mikrofonni shaxsan sizga bersam. Tanajonimizni xursand qilamiz deb turgan barcha qizlaringizga, qolaversa albatta yerib yugurib xizmatingizda bo'lib yurgan kiyovlaringizga chiroyli taqdirlaydi. Sizdan kutib qolamiz marhamat. Avvalo assalomu alaykum. Mehmonjonlar, do'stlar, katta kichik ukalarim, jiyanlarim, xush kelibsizlar xonadonga. Bolajonlarim, Nodirjon, Zirobjon, hojam, ukam, hammalaringizga kattakon rahmat. Xush kelibsizlar. Baxtiyor aka, bitta tabriklab qo'yasiz, qolaversa farzandingizga chiqib ketadi. Marhamat. Qo'shalaman gaplariga. Assalomu alaykum hammalaringga. Xush kelibsizlar, Nuriddin do'stlarim. Sizlarga ham katta rahmat. Rahmat. Ishlaringizga omad. Farzandlarimiz boriga shukr. Iloyim, nima niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetishsin bular ham. Baxtimizga sog'-omon bo'lib yurishdi. Hammalar ota-onalarimizga katta rahmat ularga. Bizlarga kirishdilar ular. Qudurjonlarimga rahmat. Farzandlarimni qizlaringizday ko'rib, rahmat izzat qilganlaringizga hammalaringga katta rahmat. Jannatingizga kirsinlar, boshimga sog'omon bo'lib, baxtli oilalar bo'lib yurishar. Nasib qilsin. Rahmat. Rahmat, assalomu alaykum. Qizlarimizga qizlaringizni yo'llab qo'yamiz. Albatta qizlaringizga chiroyli ishda qaysi birlarda ishlaymiz? Jasmin oydami, Fatima oydami? Qaysi birlarda ishlaymiz? Keling, Jasmin oydami ishlaymiz. Biroq kelmani baqaman. Chiroyli tilaklarni dadajoningizga chiroyli qilib tabriklab qo'yasiz. Dadajon derizni tanka dey, sadbadare. Iloyim baxtimizga sog'-salomatlikda gardi. Bilasiz. Chikini yaqqa yubishib, niyatdan bilasiz. Chimoy nazmini. Rahmat, sağ olun. Qarsaklarimizni qo'llab-quvvatlaymiz va albatta kelingizda juda chiroyli bayramona davrada chiroyli sho'xtalar bilan davom ettiraylik. Barcha davomatingizga chiroyli raqslarga chorlab qolamiz. Lekin albatta bayram bayramday bo'lsa, qurbonatman mana shu. Qurbonatman Hey, hey, hey!
Rahmat.